o'ttiz beshinchi kitob guvohliklar kitobiga ki yetib kelgan ekanmiz birinchi bob shundan bau guvohlarning qaysi yaxshiligi ikki ming ikki yuz to'qson beshinchi hadis zayd i holidil juhaniy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar men sizlarga guvohlarning yaxshisi qaysiligini xabar berayinmi ular guvohlik ulardan so'ralishidan avval uni keltiradigan kishilardir dedilar ikki ming ikki yuz to'qson oltinchi hadis yana o'sha ma'noda ekan ikki ming ikki yuz to'qson yettinchi hadis zaholil juniy yani. u kishi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni aytayotganlarini eshitganlar guvohlarning yaxshisi guvohligini undan so'ralishidan avval aytganidir ikkinchi bob la tajuzu bobshahadatu kimni guvohligi joiz emasligi haqida ikki ming ikki yuz to'qson sakkizinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar qoin va hoinaning guvohligi qabul qilinmaydi had bilan jaldalangan erkak va ayolning guvohligi qabul qilinmaydi birodariga ginasi bor kishining guvohligi qabul qilinmaydi va yolg'onlikda tajriba qilingan kishining guvohligi qabul qilinmaydi va bir ahl ahli baytni xizmatkorining ularga bergan guvohligi qabul qilinmaydi valoda gumon qilingan kishining guvohligi ki qabul qilinmaydi va qarindoshning guvohligi ham qabul qilinmaydi dedilar uchinchi bob babu maja fishahadatizur yolg'on guvohlik haqida kelgan rivoyatlar ikki ming ikki yuz to'qson to'qqizinchi hadis ayman ibn huraym aytadilar nabiy sallallohu alayhi vasallam xutbaga turdilar aytdilarki ey odamlar yolg'on guvohlik berish ollohga shirk kelishtirishga teng bo'ldi dedilar keyin mana bu oyatni o'qidilar butlardan iborat najosatlardan chetlaninglar va yolg'on guvohlikdan chetlaninglar ikki <laughs> ming uch yuzinchi hadis xuraym ibn fotikil asadiydan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bomdod namozini o'qidilar namozdan burilgach tik turdilarda aytdilar yolg'on guvohlik ollohga shirk keltirishga teng qilingan deb uch marta aytdilar so'ngra mana shu oyatni o'qidilar vajiz oyatini yuqorida aytilgan haj surasining o'ttiz o'ttiz birinchi oyatlarini oxirigacha o'qidilar ikki ming uch yuz birinchi hadis abu bakr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar sizlarga eng katta kabirani xabar qilaymi dedilar ayting ya rasululloh deyishdi rasululloh aytdilarki ollohga shirk keltirish oh, va ota onaga oq bo'lish yolg'on guvohlik yoki yolg'on yani so'z dedilar keyin shuni aytabordilar hattoki biz qaniydi sukut qilsalar deb qoldik to'rtinchi bob yana shunga tegishli bob bo'gan ikki ming uch yuz ikkinchi hadis imrod husayn aytadilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni aytayotganlarini eshitdim odamlarning yaxshisi mening aslim so' ulardan keyin keladiganlar so'ngra ulardan keyin keladiganlar uch marta aytdilar so'ngra bir qavmlar keladi ulardan keyin semiradilar va semirishni yaxshi ko'radilar va guvohlik beradilar ulardan so'ralmasdan ikki ming uch yuz uchinchi hadis imron husayn aytdilar nailohlayhi